assalomu alaykum aziz do'stlar bugungi o'yin bolaga ketma ketlikni o'rganishga yordam beradi e, demak bizga mana bunday shakl mana shu shakldagi demak xuddi mana shu rangdagi mana bunday kartatekachalarimiz hamda mana bunday e, demak chiziqlarni nuqtalarni bir biriga ulaydigan bir nechta kartatekalar kerak bo'ladi demak bittasini ko'rsatmoqchiman demak bu sariqdan boshlanib yashilda tugaydi mana shunday qo'yish kerak buni sariqdan boshlanib yashilda de tugayapti demak mana bu kartatekachalardan bola demak birinchi sariq qo'yadi demak sariqdan jigar rangga boryapti keyingisini qo'yadi demak qarandi jigardan yashilga yashildan qizilga mana bu qizilga demak qizildan benafsha rangga benafshadan e, mana bunday pushti rangga pushti rangdan ko'k rangga hamda ko'k rangdan mana bunday balandroq yashil rangga bo'ladi mana shunday qilib ketma ketlikni o'rgatsangiz bo'ladi hamda har safar mana har xil versiyalari bor xohlaganingizcha o'rgatsangiz bo'ladi bugungi o'yinimiz sizga manzur keldi degan umiddaman